Mumkin emas. San qaynonalik qilasan. Hozir biz oyijonim bilan mumkin yoki mumkin emas o'yinini o'ynaymiz. Man savol beraman. Siz uyingizga har kuni kunda kunora kelishi mumkinmi, mumkin emasmi? Mumkin. Har kuni o'sha yerdasan. Erim bilan dam olishga ketayotganimda bolalarimni tashlab ketishim mumkinmi, mumkin emasmi? Mumkin, mumkin. Har safar shunaqa qilasan. Uyingizga kelib keliningizni gijgijlashi mumkinmi, mumkin emasmi? Mumkin emas. Sizdan pul kerak bo'lgan payt pul so'rab turishi mumkinmi, mumkin emasmi? Nimadan pul so'raysan? Eringdan so'ra. Menga berishing mumkin, so'rashing mumkin emas. Uyingizga kelib, "Menga ovqat qilib bering, sizni qo'lingizdan ovqat yegim kelyapti" deyishi mumkinmi, mumkin emasmi? Mumkin, mumkin, bolam. Mumkin. Uyingizga kelib kiyimlaringizni kiyishim mumkinmi, mumkin emasmi? Olib ketishim mumkinmi, mumkin emasmi? Mumkin. Olib ketasan, reklaga chiqasan. Mani kiyimlarimni kiyib, o'rniga yangisini olib berasan keyin. Keliningiz bilan sizni g'iybatingizni qilishimiz mumkinmi, mumkin emasmi? Qiyin kelsa qilur. Lekin kelinim qilmaydi mani g'iybatimni, shuni bilaman. Sizni oldingizda nevaralaringizni urishi mumkinmi, mumkin emasmi? Yo'q, mumkin emas. Nimaga, siz bizdan urushgansiz-ku? Ha, u masalan urushganman. Nevaralarimni urishi mumkin emas. Sizga ishonib, bolalarimga qarab beradilar deb ko'p bola tug'ib tashlashi mumkinmi, mumkin emasmi? Oh my God. Mumkin. To'g'ri deng. To'q, to'q. Bir xil qizlarga o'xshab uyingizga kelib narsalar olib ketishi mumkinmi, mumkin emasmi? Mumkin emas. Nimaga, rosa ko'p qiz oyisini uydan narsalar olib ketadi-yu? O'zingni hurmatingni bilib, kelib, chiroyli kelib, chiroyli ketasan. Chiroyli kelib ketayotganim uchun kunda kunora kelaman, to'g'rimi? Ha? Kelib keliningizga qaynonalik qilishi mumkinmi, mumkin emasmi? Mumkin emas. San qaynonalik qilasan. Man topgan kelin-u. Hazillashdim. Sizlarni uyinglarda nima mumkin, nima mumkin emas? Kommentariyaga yozinglar. Tugadi.